Xislatlik Shamshar mazhabiga oid eng yangi uchurlarni yig'ib kelinglar. Mayli qaysi mazhab bo'lsin, ish qilib bekorchilar bo'lmay qolmaydi. Shundoqlarni topsanglar bo'ldi. Xo'p. Bu balkim vaqt utishdiki chora bo'lib qolar. Hozircha uyqudagi shira uyg'onib ketmay tursin. Qilish orqali yetkazilgan xat. Yana texe choy xoltisi. Bu cho'qim Shinjing mazhabining og'zimni etish uchun qilgan. Ha? Bu. Ataman, meni izlab tikansiz. Voh, eshak go'shi bilan qilingan hamroh bo'lsin bo'kan texa. Yemang! Nayt shu eshak go'shi ekan-ku. Buni Shinjing mazhabidagilar tez yo'lanma qilib avatibdi. Go'shlari yumshoq, o'riq semizligi joyida ekan. Ajaba bu avliyo eshakmidi? Men boya tekshirib ko'rdim. Nima? Shinjing mazhabidagilar haqiqatan razil nima ekan? Ishqilib o'lgandan yaxshi. Balkim buniga necha 10 yil ketishi mumkin. Ular evatgan xaltining ichida yana qimmatli millionga yaraydigan kristalmi bor ekan. Qarg'anda ular bu ishni yang ichida bir taraf qilmoqchi o'xshaydi. Ammo ishni bundaqla oxirlashtirishga bo'lmaydi. Atamanning demoqchi bo'lg'ini. Bayyo davlati Sangshi chegarasining ichida. Mazhabimizda muancha yiroq emas. Esimda qilishcha 7-oqsoqol menga yaqinqi necha 10 yildan buyon Sangshi oymaqidagi avliyolar dunyosida bir qism pastkash aldamchilarning ko'payib, odatdagi odamlarni aldayotganligini degan edi. Undaqda bu qitim Wang Wu ishi tasodifiylik emas ekanda. Bu faqat uning ichidagi birisi. Xislatlik Shamshar mazhabimiz Sangshi oymaqining tutish nuqtasiga joylashgan. Ya'ni bizning Sangshi oymaqini qo'g'dash mas'uliyatimiz bor. Gaplaringiz o'rinliq. Siz qanday o'ylayapsiz? Kuchimizni zo'raytaylik demoqchimisiz? Yo'q, men bo'sh fursatdan foydalanib, mazhabimizga kirganiga 10 yilga to'shmagan yangilarni chiqib bir chiniqib kirsam ekan deyman. Shunda tog'ning ishida turaverganda sirtqa chiqqanimi yaxshi? Men Jojo quruqligidagi kishilar bilan aralashishning shogirdlarning o'sib yetilishiga foydasi bor deb o'ylayman. Ammo ataman, 100 yil burun yuz bergan heliq tragediyani unutib qoldingizmi? Navodi heliq ishlar yana yuz bersa u chaqda. Ay, men ya ularni ziminga qo'yib bo'z yer echinglar demasam, men ularni berib suni bulg'ayotgan heliq axlatlarni tozalasin demoqchi. Ammo mazhabga kirganiga 10 yil bo'lmaganlar. Eng asosiy mashqimi yetmaganlardir. Ularni avasak bo'larmi? Şu ularni chiniqsin da'votiman-ku. Shogirdlarga ko'proq ishonishimiz kerak birodar. Deganlaringiz barhaq. Voy, xo'jayin, buning ta'mi bek bayz ekan. Albatta, bu degan necha yillik to'linishimning natijasi. Shundaq, mana bu saroyda ishkil turganning foydasi. Materiali yaxshi-ku. Garchi boshqalarning eshib qolgan narsalarni ishlatgan bo'lsak-mu, odamlar yegan sari yegisi keladi ekan. Qarsam, buningdan ishonchli xabar chiqadigan emas. Ammo biz taqqa chiqamaydigan tursak. Ha? Bu nimish? Oqton kiyib qizil dalba taqagan. Ajaba haqiqiy varis taqdan tushganmidi? Buncha oltirib dagmanganda, ha? O shimoliy o'rmonlikqa berib birsizlar ko'rishmoqchi-ku deyman. Haqiqiy varisning taqdan tushib o'ynaydigan bekor vaqti bor ekanda.
Bekarchi degan shu. Do'konlarni mening eshigim oldiga qurib oldilarmi? Yo'qolib ketdi-ku. Meni izlaydigan nima ishinglar bor edi? Qarsam sizlar Xinjiang mazhabining odamidek qilsizlar. Ketirib qilmamsizlar, ha? Hey! Nima? Saqlatib qo'ydim. Sörtdan bak ost ekan. Oh, xijilman, kechirgin. Kelachimda tuyuqsiz ichki sarang'i yo'liqib qoldim. Qaraganda sen yanıla burunqidek turibsan. Asosiy mashq oltidagi amaliy kuchi. Shundaq. Bak jazmlashtirmasakmi, ammo xato emas. Gerçi haqiqiy varsa bu bo'lgan bo'lsa-mu, ammo amaliy kuchi amdil 2 yil bo'lgan yangi shogirdga faqat o'xshamaydi ekan. Xislatlik Shamshar mazibi ularni salchoqlig'i bo'lmaydi ekan. Men mazhabga berib kelay. Sizlar axborot yig'ishni davomlashtiringlar. Xo'p. Ustoz, chayga beqing. Oy, hech qanday sababsizlik menga choy tutib qoldi-ku. Zahar silvatmaganda. Ajab qirtaqkan. Shavanglu, nima gaping bo'lsa-da va? Sizning 7-oqsoqol bilan bo'lgan ashindorchiligingiz zodi qanday ish? Kichkina turib qara deyotgan gapingni, kallangni obdan bir sagitib qo'ymasam, meni yuyish. Hey? Unimi bo'lmadi-ku. Ozroqla og'irdi shu. Shunchavala eg'ir gumpini ko'taralgan yada bu Wushan jango 9-bosqichining unimining ko'rilganligining natijasi o'xshamamdi. Ammo mening esimda qilishicha, men senga 9-bosqichni o'rgatmaganda qilgan. Buni senga zodi kim o'rgatdi? 7-oqsoqol o'rgatdi. U baslik qarvay tog'ang bilan munosabatinglar bek yaqin o'xshamamdi. Baslik? Bu eski, men degan yaxshi oilaning e'tiborli qizi tursam. Bu yeshingizda bunday gapni qilsangiz qamdishamdi. Men demakchi jangda. Ha? Sen yilqi sultakni damsan? Faqat bir yuanyangni bergan yerim bor. Cho'ng ish yo'q. Ammo u tangdasiz mahoratda. Kallang avliyolar dunyosidagi oddiy savodlar bilan toshib ketibdi. Biz hammamiz avliyolar dunyosida jindandan yuanyanga, andin ilohga, andin xitiga, andin dachanga oxirida avliyolik muqomiga yetadiganligimizni bilamiz. Ammo jindanning orqasidagi har sohada yuqortuvalik farqi yo'q. Faqat yo'nalish o'xshamaydi. Mayli qaysi yo'nalishdan bo'lsin, qaysi yo'l eng yiroq bo'lsa, shu eng kuchli bo'ladi. Navoda avliyolikka yetishni yiroq musofa desak, mayli jindan bo'lsin, mayli yuanyang bo'lsin, hammasi bir yo'lga, bir nishonga qarab boradi. Mening bu nazariyani tunji qitim anglashim. Albatta, bu men ijod qilgan nazariya tursa. Texi patentga iltimos qilmadim, ammo qaytirib o'tgan. Bunday narsani qaytirib o'tmay qanday qiladi demisa? Amaliyotda bu nazariya texi mukammallashmadi. Anglab qo'ysanglar bo'ldi. Buningga qaraganda Wushan gumpisiga texi bekrak qiziqsan-ku deyman. Ta'limingizni anglashga tayyorman. Sening qaysini o'rgangan bor? Unda sizda qanchaligi bor? Ko'p emas, faqat 20 narsasi bor. Xatolarni chiqarib etib turib tapasangiz bo'lamdi. Shaulu, sening to'g'mi talanting bor. Shunga men sana ikkini tanishtiray. Buning birisi cho'ng iroda. Yana birisi bo'lsa cho'ng farosat. Ammo har ikkiligida simak oson emas. Qaysini o'rgangan bor? Undaqda cho'ng farosatni tanlay. Ha, o'ylaganimdek chiqdi mana. Meni ahmoq chaqlab qoldingizmi? Navoda men cho'ng irodani tanlasam, meni oz degani yana 100 yil mashq qilasiz, aqcha. Wushan qilish mahoratini mashq qilish uchun Wushan gumpisining yordamiga tayinish kerak. Sen kunda sehrli yelni sumirib turayotgan bo'g'ashqa, teningda qilish qiyni allaburun shakllanib bo'ldi. Bu Wushan qilish mahoratini mashq qilishning eng yaxshi payti. Endi keyingi bosqichdagi mashq qiladiganing bo'lsa, dunyodagi qilish mahoratlarining javhiri, barliq mavjudotlarni mag'lub qiluvchi, yemirilmas qilish mahorati. Uning shuncha maqtab ketganiga qarab, meni qarlaydigandek his qilyapman deysa? Men degan bu mahoratning birinchi bosqichini tugutish uchun bu kitoblardagi gumpalarning hammani egilishing kerak.
Manga nisbatan aytganda, bu dastlabki gumplarni egallash uncha qiyin emas edi. Faqat davomlashtirish bo'lgandala, ondan odatga aylantirg'ili bo'ladi. Xeyli o'xshatding. Endi keyingi qadamda men sendan o'zingga eng mos keladigan bir yurish gumpi ijod qilishni talab qilaman. Ijod qilish? Bekli demokratik erkinmikan? Nada undaq yaxshi ish ekan. Tez bo'ling, menga maxsus atalgan gumpidan bir yurish chiqarib bering. Kechirgin. Men bu qitim sana chaqchaq qilmadim. Qilish mahorati jang sepida eng asqatidir. Faqatla birli mahorat bilan jon saqlag'ili bo'lmaydi. Shunga yanada sen o'zing berib, uni qezishing, ondan o'zingga mos keladiganini tanlashing, shundaqla doim yengilab turishing kerak. Xuddi Wushan gumpisiga o'xshash. Ayni chaqda men shundaq yo'l bilan bir qadamdan ilgirlagan. Ammo natijasining qanday bo'lish bo'lmasligi butunlay o'zingga bog'liq. G'ayrat qil kichik. Mening yana ishim bor edi. Mang'ashtiray. Bu aldamchi xotin cho'qim yana haraq kelmangdi. Men qilish mahorati deb anglabla, shu zaman siz esimga keldingiz. Nima? Orom oldik? Ayol xo'jayin yo'q o'xshamamdi. Undaq emas-ku. Tijorat nachar bo'lg'achqa shuni taqib qo'ygan o'xshamamdi. Qiyosimga asoslanganda qilish mahoratining bir necha kamchiligini tepish tas emas. Ammo ijod qilish taskabku. Bir necha yo'lni tepishda masala yo'q. Ammo boshqa qilish mahoratlariga o'xshash testni qilib chiqish odamni toriyada qistig'anlik emasmi? Ustoz menga buning kelgusidagi nihoyat uzoq mezgillik tavlanish bilan munosabat bor dedi. Xaridor, siz bu yerda o'ltirg'ili bir hasa bo'ldi. Bir ig'izma gap qilmaysiz. Uning ustiga chiroyingiz boshqachalar. Cho'qim tamaqimdan rozi bo'lmabsiz-da. Ay, yaqay. Amaliyotda men shu xiyolga petib qoptiman. Haras, sizning bu yangi qo'rimingizning ismi bekli g'alitmi nima? Neskulidagi g'alit maxluq. Amaliyotda menmi yuqori mahoratli jangchining zehnini chechish orqali o'zidagi azobni yengillatadiganligini bilaman. Sizga bundaq azob akagnimdan nayt xijilman. Ay, ko'p o'ylab ketibsiz. Ustozim menga gumpi ijod qil degashga, men boya qidirqinib gumpini o'ylash bilan bo'lib ketibdiman. Siz qilish o'yin tanlaydigansizda? Kechiring. Adabsizlik qilg'im yo'q edi. Qilish o'yin tanlaydigan turib, nemishqa bu go'dak usul bilan tavlinsiz deyman. Go'dak? Siz chaqchaq qilib o'tamsiz qandaq? Men-chu eng farosatli kallam bilan qilish mahoratini o'ylab o'taman. Bundaq bo'lganda tanarix tuyan bo'ladi. Buning nari xato ekan, ha? Meningcha qilish mahoratini o'ylab emas, ishlatib chiqaradigu deyman. Ammo ustozim menga bu mahoratni cho'ng parastingni ish qilsa deb ondan chiqargan degan edi. Bo'ldi, to'ydim. Hisobot qilib o'ting. Sizlarning Jojoning tilida farosat bilan farosat kuchi ikki gap bu deyman. Farosat kuchida tabiiy tug'ma talant asos qilinsa, farosat ko'proq keyingi tirishchanlikqa bog'liq bo'ladi. Shunga cho'ng farosat jihatdan mashq qilishda bu jihatga mashq ko'p bo'lishi kerak. Faqat o'zingizning xiyolini asos qilmasligingiz lozimdir. Hayajonlarimni urg'utaligidek shundoq yaxshi so'zildi. Haras, men bilan birga qilish mashq qilsangiz qandaq? Ha? Qilish mahoratiga qarta tushanchangiz shundaqmi bo'lgan? Meningcha sizning salohiyatingiz faqat oddiy oshpazlik bo'lmasdan, balki yuqori mahorat egasi. Men rostla odatga bir oshpaz. Salomimni qabul qiling, ustoz. Bo'ladi, qo'shildim. Ammo faqat mashq qilish berman. Ustoz desangiz, bo'lmaydi-jimi? Darvaqa, o'ylaganimdek chiqdi. Saqilib qo'ydim. Boshlaylik. Nima yomon? Qancha ostiqat qilmaydigan desa? Bek yomonkansiz. Siz chuqum necha yuz qatimliq jangni boshdan kechirgan-ku deyman. Keyingi bir oyda Wanglu bu berasmiy ustoz shogirdlik munosabati ostida qilish mahoratida tavlanishni boshlab Ko'pchilik kechiringlar. O'tvasan bo'lamdi. Bu yoqqa. Yelimdan bir o'rin ep qo'ydim, Wanglu. Rahmat-da. Yaxshi, hammanglar to'liq kelib olgan bo'lsanglar, amsa yig'inimizni boshlaylik. Undaq emas-ku. Butun mazhabchilar faqat meni saqlab turibdi-kanda. Odamni xijil qilib, amaliyotda meni buncha cho'ng bilishning hojati yo'q edi. Bugun ko'pchilikni bu yerga yig'ishdagi maqsad muhim bir ishni ko'pchilikka o'rlashtirish.
konkret mazmunini Levshan oqsoqol sizlarga yetkazadi. Mazhabga yangi kirgan shogirdlarning sirtqi chiqib cheniqish to'g'risidagi uqtirish. Xislatli Shamshar mazhabiy qo'shini qurilishini texnik kuchlantirish, shogirdlarning universal safosini umumyuzlik oshirish, amaliy iqtidorni yetildirish uchun mazhab yaqinda har qaysinglarni odamlar orasiga tushib turli vazifalarni o'rinlashga avatmoqchi. Aloqador loyiha Tianjian Tangning ma'qulligidan o'tgan. Uqtirishning mazmuni tugadi. Ko'pchilikning odatdagi odamlar orasiga chiniqishga tushishi faqat vazifa o'rlash uchun emas. Barliq sinoqlarda ajr qilganlarga to'hfa eziladi. Dokladning mazmuni tuvandikidek. Ishqilib xislatli Shamshar mazhabining jimib qolganiga necha ming yil bo'ldi. Shunga sal ichib pushib qoldi bo'lg'ay. Bizni qiynash orqali boshqalarga o'z mavjudligini bildirmoqchi. Shunda qilib, tushuntirish xeyli bir ozog'ich davomlashdi. Odatdagi odamlar orasida cheniqishni oddiy til bilan aytganda, asosiy mashqdagi shogirdlarni soyatga o'rinlashtirish deganlik bilan barobar edi. Bundaq bo'lganda ularning amaliy iqtidori oshadi. Sen to'liq ham xiyol qilma. Jahon kezish degan o'ynashadigan ish emas. Xoyun deydi-ku, beshidan o'tganlarini 5000 xatlik doklad qilib yozadigan ish ekan texi. Mendek o'g'nish ulgisi onchilik doklad yozishlardan hargiz qo'rqib qolmayman. Yelg'o bir yildan yozadi ekanman. Hozir yoz desam, qog'ozga to'ldirib, esiyatlik qilib, yezib keltirib etdiman. Amaliyot sizlarni bu qitim taqdan tushirishdagi yana bir maqsad Parish bilan xo'shlashtirish. Parish bilan xo'shlashtirish? To'g'ri. Avliyolik yo'li alohida bo'ladi. Avliyolar dunyosi bilan dunyo faqatla o'xshamaydi. Shunga Parish bilan xo'shlashish bizning maqsadimiz. Bilan odatlik odamlarning eng cho'ng farqi hargizmi kuch jihatdagi farq emas, balki umr masalasi. Atrofimizda yal mashig'idagi shogirdlarning ichida ko'pligan 15 yoshdan oshgan uzun umr ko'rguchilar bor. Uningdan boshqa asosiy mashqdikilar 200 yosh, Shuydan 300 yosh, Jindan 400 yosh. Bular texi oz umr ko'rganlar. Shunga sizlar avliyolik yo'liga qadam qo'ygandan tartibla qechib bo'g'ilib bo'lmaydigan bir masalaga duch kelasizlar. U bo'lsa-mu olamdagi urug' tuqqanlaringlar bilan ayrilishdir. Mening unda odam bilan xo'shlashish deganlar bilan faqatlik ko'rim yo'q. Men hozir uyga qaytadiganligimni bilaman. Mana buning o'zi menga yetarlik. Men bu bir oyda kichikini qilish mahorati yetildirdim. Bunday kompi bilan elimda gap yo'q, urush chepishlarga taqabul tura olmayman. Bunchalik sinoq degan qanchalik ishdi? Urush chepish degan qanday gap? Sen tog'dan tushishni yaxshishmikin deb qoldingmi? Ustoz, shogirdlarning yerda faqatla pul yo'q. Yordam qilmasa bo'lmaydi juma. Balki men qiynalib ketishim mumkin. Aqcha, uxlamay tush ko'rib, sana hech nima yo'q. Oldingi bir mezgilda siz eliqi jefingdan oljagan narsani nega padingiz? Men o narsani tugatib bo'ldim demaydigansiz, ha? Ha? Nima dedim? Bu acaba uni hammani rostilla ishlatib bo'psiz-da? Men sening ustozing bo'lgankanman. Sen ozroq yo'lliq tutmasam qamlashmaydi. Ala. Bu nima? Chishko'lig'i shular meni ahmoq qilmoqchimi texi? Bu hang vaqti piyow-miyow oshpazildida ko'p yeyilib, nerongdan ketmagansan? Bundaq muhim narsani shunda qasan unutib qoldingmi? Kichik kunshan qilichi? Shu emasmi? Sen buni chishko'lig'ish deysan texi. Kunshan qilichi guhar darajalik buyum. Hozirgi darajang bilan uni buzib qo'yishdan ansirmasam bo'ladi. Ammo muhimi bu kunshan qilichining ruhi texichili mavjud. Kunshan qilichining ruhi? Bu ruhning mavjud bo'lib turganiga 1000 yildan oshdi. Bu qilishni hiylig'u sankansan. Menga o'xshash jindan darajaliklarni tasti tizginlaydi. Shunga qilishni olamsan, olmamsan, o'zing qaror qil. Yaxshimisiz? Egam, tinchlikmi? Mening ismim Liang Qiu. Men hozirgacha 10 necha odamga ergashdim, ammo xotirjam bo'ling. Menda sadoqatsizlik deydigan ong yo'q. Ajaba mushundaq ishonchsizlar bo'lsa-mu bo'lamda? Bu yangi safar cho'qim bek ko'ngillik bo'ladi. Bunda qancha qadimiy ruhga ega qilish bo'lsa, qimmati shuncha oshadi. Buningga o'xshash 1000 yillik ruhning o'zi texmi shundoq. Ammo olimodis bir ish bo'lib qilishdan saqlanish uchun men uningga pechat sep qo'ydim. Ammo uningga o'xshash 1000 yillik ruhning qo'lidan nimalar keladi, buningga men bir nima deyolmayman. Navoda sen xolissan, men otamandan uning xotirasini yo'qitib berishni o'tinsam bo'ladi. Bundaq bo'lganda u yuvashlik bilan gapingni anglaydi.
hech qisi yo'q. Jingfengda kalvalarni uni tizgilganligiga yada men mushundaq o'ma qizning xotirasini nemishqa yo'qotqudakman. Unaga taxi ta'lim berib qo'yman. Bu xuddi yenimda mo'mam bordigidek bexatar bo'ladi ekan. Meni kichigimda mo'mam beqib cho'ng qolgan. Uning qo'qidek hech nimasi yo'q. Men qo'rqmayman. Meningcha, yanada yuvakkinimiz yaxshi. Amsa, sizlar bilan mushayda xo'shlashay. Cho'qim umidlarni aqlab yaxshi tavlanishga tirishimiz. Bu qitimqi fursatda darajanglarning texmi yuqori o'rlishini umid qilaman. Sizlarga bu nima qilganlar? Men yo'lga chiqdim. Sizlarga nurg'un sovg'a deb kelaman. Xotirjam bo'linglar. Sinbab ag'a, qarasam xeyli kuchlanib qolgandek qilasiz. Rosma, meni bayxush qilyapdingiz-ku. Kuchlik bo'dak. Shundoq bo'lsin. Olamdagi chiniqish bizga o'xshash yot mazhabdagilarga nisbatan hech qanday yangilik tuyulmaydi ekan. Asli mundoq kanda. Hey, sen qaysi oqsoqolning shogirdi? So'ng deb bermayman. Hey, bundoq pisiqliqmisan-chu? Ajiba sen eliqi Vanglu boyvachchining shogirdimi? Sen shundoq o'xshaysan. Bu so'tekni unutib ketgin bu. Undaqda men senga yordam qilay. Ha? Muddati 1 yil bo'lgan yangi shogirdlarning olamdagi cheniqishi boshlandi. Mazhab ichidagi barliq 10 yilga to'shmagan shogirdlarning hammasi degidek avatildi. Ba'zilari intizorlik bilan kutsa, ba'zilari gangirab qolgan edi. Sangshi aymiqi sal chetkirak joylashgan bo'lsa-mu, ammo avliyolikda tavlang'ichlar uchun keng zamin hisoblanadi. Cheniqchilar qo'llanmasida ular uchun cheniqadigan 1000 ga yaqin nuqta belgilangan edi. Ammo Vangluga nisbatan cheniqish faqat vosita edi. Uning birdan-bir o'ylaydigani uyga qaytishdi edi. U Sangshi aymiqi buyuk ming davlati yana Go'er tog'ining sharqi burjigidagi kichik kentni o'ylasa, Wangwoning yuragi xushallikdan o'ynab ketadi. Aymiqimiz mushu kamgacha nurg'ulg'an yaramliq shogirdlarni tarbiyalab chiqqan.